Ko'pchilik retinolni juda ham foydali xususiyatlarini biladi, lekin retinol ajinlar bilan, dog'lar bilan juda ham samarali kurashadi. Har bir ayol retinolni ishlatib ko'rish kerak va natijasini ko'rish kerak deb hisoblayman. Lekin bitta minusi bor, retinolni bahor kelishi bilan va yozlarda ishlatib bo'lmaydi. Bu juda ham kuchli vosita bo'lgani uchun quyosh nuri tushganda yuzimizga dog' tushirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun yozda va bahorda buni ishlatmaymiz. Lekin yoz va bahorda nimani ishlatsak bo'ladi retinolni o'rniga? Retinolni o'rniga bahor va yoz oylarida bakachuol degan narsani ishlatsak bo'ladi. Retinoldagi xususiyatlari juda ham yaxshi, yuzni yaxshi ajinlarni kamaytiradi, dog'lar bilan kurashadi, umuman yuzni tiniq qilishga ham yordam beradi. Eng yaxshi taraflardan biri bahor va yozda ham ishlatsa bo'ladi. Bakachuol ko'pincha serum shaklida bo'ladi. Xuddi o'shunday kechki payt yuz parvarishingizda yuzingizni penka bilan yuvib bo'lgandan keyin toner ishlatib, orqasidan bakachuol serum surib, o'zingizni yaxshi ko'rgan namlantiruvchi kremingizni surasiz va retinolni qish davomida xususiyatini yuzingizda saqlab qolgan bo'lasiz.